Qo'shni, ming hijolatda telefon qilyapman-da. Bitta qizim bor, jon qo'shni, qulingiz bo'lay. Ana shu mehmonxonangizda 2 soatga berib turing. Xudolar, biz orqadan keladigan mehmonlar kulib ketishmasin. O'shanga qo'shnilarkida bo'lsa ham chiroyliroq uyda kuzatinglar bizni deyishuvdi. Umid bilan qiz uzatyapman. Qizim ana shu yerda tili qisilmasin. Qulingiz bo'laman. Dada, shu ehson uyda qilsam ham bo'lardi. Qana topaman ko'chada miskin inson. Nima, boylarni chaqirib o'shalarni to'ydirmoqchimisan? Hozir qiynalganlar yo'q ko'chada ham, hammasi o'ziga to'q. Mashinangni qo'yib piyoda qidir. Qani sen chin ko'ngildan qidirchi, chiqmasmikin yo'lingdan? Ha, shuni uyda ehson qilib qo'ysam ham bo'laverardi, ko'chadan qidirmasdan. O'sha inson topdim shekilli. Assalomu alaykum aka. Aka, eshitib qoldim, to'y qilayotgan ekansiz. Ha, menda bir to'yona bor, chin ko'ngildan. Ey uka, to'yanading, ha biz tanish bo'lmasak, qanaqa to'yana ekan? Ehson aka bu, gaplaringizni eshitdim. Hech kimga yalinmang. O'sha ikki xonangizni o'zim chiroyli qilib remont qilib beraman. Xudoyingizni o'zingizni uyingizda kutib olasiz endi. Qizingiz ham o'zingizni uyingizdan xursand bo'lib chiqib ketsin aka. Ha? Uka, ha qanday bo'larkan? Aka qo'ying, zo'r bo'ladi hammasi. Yuring. Aka bilasiz, yaqinda sizlardan обои olib ketib, uyimga yopishtirgandim. Hozir ikki xona uyga xuddi menikidek обои berishingiz kerak. Bo'ldi aka, qilib beramiz. Aka, lokatsiyasini Telegramingizga tashlab qo'ydim. Chiroyli qilib jo'natib yuboraverasiz, hisob kitobini oxirida qilamiz. Mana aka, endi uylar qulluq bo'lsin. Ha, endi mana xudo xohlasa qudalarni o'zingiznikida kutib olasiz aka. Uka, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Menga qarindosh urug'im, ukalarim qilmagan yaxshilikni qildingiz. Mendan qaytmasa, Allohdan qaytsin uka.